Mana 21 sentyabr chiqib menga chiqayotganlar o'ylab chiqsa yaxshi bo'ladi deb o'ylayman. Chunki bilmadim endi nima bo'ladi, har narsa bo'lib qolishi mumkin. Balki o'ldirib qo'yishim mumkin. Jangda. Chunki juda qattiq tempda shug'ullanyapman, ya'ni shunchalik o'zimga balki ushlagan joyimda izib olishim mumkin. O'zim ya'ni shunchalik mehnat qilyapman chunki. Rani sizlarga rahmat, kattakon shu yerga chaqirdingiz. To'g'risi men juda ham xursandman. Mana shundaqa bayislar, mana bu akani kuzatib yurardim. Bu kishini ham yaqinda tanidim. Mana bu bolani ham kuzatib yurardim. Buni ham Saturn do'stim bilan urishganda Rodnayda ko'rdim. Saturnda yaqinda do'st bo'lib tanishdik. Bu kishini ham Marselda kuzatib yurardim. Kamil Karaterlar bir paytlar qurilishlarda ishlab janglarni Odilxon bilan urishardi. Janglarni tomosha qilib o'tirardim. Odilxon u Kamil Karate urishardi. Qarang, hozir masalan sizni o'sha paytlar masalan sizni ham kuzatib yurardim. Mana oktagon kattasi, mana bu kishini ham taniyman. Yaxshi bayis. Zo'r urishadi. Chempion bo'ladi aslida inshaalloh. Inshaalloh kamera yaxshi urishadi. Jangni ko'rganman. Hurmat qilaman Abdushu.